Assalomu alaykum, hurmatli virtual dunyo va axborot texnologiyalari ishqibozlari. Azizlar, yana kompyuter qarshisiga o'tirib video tayyorlashga harakat qildik. Demak, azizlar, hozirgi videoda shunchaki matematikada, ya'ni matematik analizda bo'laklab integrallash formulasini barchamiz juda ham yaxshi bilamiz va o'sha formulani qisqagina qilib, videoni ham cho'zib o'tirmasdan bo'laklab integrallash formulasini qana qilib keltirib chiqarish mumkinligini ko'rib chiqamiz. Masalan, bo'laklab integrallash formulasi quyidagicha, ya'ni fx va gx funksiyalar berilgan va g'x funksiyalar beriladigan bo'lsa, dx integral olish kerak bo'ladigan bo'lsa, mana bu yerda ko'paytma bor albatta. Demak, bu yerda fx funksiyaning o'zi gx funksiyadan boshlang'ich olinib, ayrilgan, ya'ni integral fx funksiyaning hosilasi va gx funksiyaning boshlang'ichidan integral olish kerak bo'ladi. Xo'p, bu formula, ya'ni bo'laklab integrallashning funksiya ko'rinishidagi shunchaki formulasi. Differential ko'rinishidagi ham u dv bilan belgilash kiritilib bajariladigan formulasi bor. Uni ham bilasiz. Videoni cho'zib, u narsaga to'xtalib o'tirmoqchi emasman sizlar. Shunchaki oddiy narsa, barchamizga ma'lum narsa bu. Demak, endi bu formulani qanday qilib keltirib chiqarish mumkin va formula qayerdan kelib chiqqan? Demak, bu formula, ya'ni ko'paytmani hosilasini olishdan kelib chiqqan. Ko'paytmani hosilasini olish qanaqa bo'ladi? Masalan, aytaylik, u funksiya va v funksiyaning ko'paytmasidan hosila olaylik. Ko'paytmasidan hosila oladigan bo'lsak, bu qarang, e'tibor qiling qanaqa ko'rinishda bo'ladi. U funksiyaning hosilasi ko'paytirilgan v minus, kechirasiz sizlar, plus, ya'ni v funksiyaning hosilasi u funksiyaning ko'paytmasi. Endi mana shu yerda ikkala tomonni bir vaqtda integrallab yuborsak. Integrallab yuborsak azizlar. Mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi, to'g'rimi? Mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Endi biz bilamizki, differential va integral bir-biri bilan teskari bo'lganligi uchun ular bir-biri bilan qisqarib ketish xususiyatiga ega. Mana bu hosila belgisi bilan bu integral belgisi bir-biri bilan qisqarib ketadi va mana shu holatda e'tibor qiling. Mana shu holatda azizlar, ixtiyoriy birontasini biz qaytarib topib olsak, masalan, keling mana bu funksiyani, ya'ni topib oladigan bo'lsak, u ko'paytirilgan v'. Mana shuni topib oladigan bo'lsak, bu yerda qolib ketayotgan narsa, ya'ni u v va bu tomonga minus bo'lib o'tib, minus integral u shtrix v d, demak, d u v qolib ketadi azizlar. Manki yozuvlar juda chiroyli bo'lmagani uchun uzr so'rayman. Bo'laklab integrallash formulasi ko'paytmaning hosilasidan kelib chiqadi. Video juda ham qisqa bo'ldi azizlar. Keyingi videolarda batafsil yaxshiroq informatsiyalarni yaxshiroq tushuntirishga harakat qilib o'taman azizlar. E'tiboringiz uchun katta rahmat.